O'zlarimiz Oxunboy masjid bor-ku, shuni yonida 4 этаж li дом ni ikkinchi этаж ida, ходовой этаж da bir xonali kvartira bor. 260 million so'm pul narxi. Qarang, balkondan ko'rinadi atmosfera, balkoni bor va ishidan bir 5 minut bersangiz, Jaloliddin Manguberdi haykalini yetib olasiz. Bu yer общий xona. Bu yerda shkaf qoladi, televizor, konditsioner yetadi. Devorlar to'liq обой dan chiqqan. Ham спальный, ham zal. Проходной eshik. Bu yer прихожая planlashtirilgan. Va bu yoqda санузел. Санузел dan hamma sharoit bor. Poldan потолок gacha kafel qilingan. Oshxonada esa холодильник yetadi. Kir mashin yetadi. Кухонный bilan gaz plitalar qoladi. Xullas, Oxunbobo masjidda bir xatim. Shu o'rtadan bir xonali kvartira so'rab bo'lganlar bo'lsa, bemalol biza bilan bog'lanib, joyini ko'rib xarid qilsangiz bo'laveradi. Muborak bo'lsin.